Kulimsirab sizga ibo va ishonch to'la ko'zlar bilan qarab turgan bu qiz Burulay bo'ladi. U 20 yoshda edi. Burulayning qayg'uli o'limi butun Qirg'izistonni larzaga soldi. Ko'pchilikka shu paytgacha bir anana deb bilingan qiz olib qochishning jinoiy tus olib borayotganini ko'rsatgandek bo'ldi. Bunaqasi Qirg'izistonda kuzatilmagandi. Biz o'ylaymiz, ushul Burulaydin ushul turoti Qirg'izistondagi qizala qachuvga qarshi kurashuvning simvolu qatori yoshlarning elesinde qolish kerak deb o'ylaymda. Burulay Turdali qizi shu yilning 27 may kuni Jayil tumani militsiya bo'limida pichoqlab o'ldiriladi. Militsiyaning bildirishicha, Burulayni uni olib qochgan yigit shu kuyga soladi. Qotillik yuzasidan rasman jinoiy ish ham ochiladi. Bu jinoyatga yo'l qo'ygan militsiya xodimlari ham bir chetda qolishmaydi. Ularning ustidan ham alohida jinoyat ishi qo'zg'atiladi. Bu militsiya xodimlari o'z xizmatlariga loqaydlarcha munosabatda bo'lishda ayblanishadi. 5-chi qizim, eng kenjasi edi. Shu yili hamshiralik o'qishini bitirishi kerak edi. Juda og'ir bosiq, yosh edi. Bundan 4 yil burun Qirg'iziston jinoyat kodeksiga o'zgartirish kiritilgan. Qiz olib qochish jinoyat sirasiga kiritilgan. Biroq shunga qaramay, bu anana hanuz davom etmoqda. Bunga Burulayning o'limi ortidan Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan e'lon qilingan ma'lumotlar ham dalolat qiladi. Bu raqamlarga ko'ra, 24 yoshgacha bo'lgan qizlarning 13% majburan erga berilgan. Xalqaro tashkilot bunga qarshi kurashishga chaqirgan.